Onasi chetdamisan? Onasi esingda bormi? Birinchi marta ko'rishganimizda yomg'ir yog'gandi. Sirpanib tushib, quvurga tushib ketgandi. A birinchi marta bankrot bo'lganimiz katta bo'l. O'shanda ham yonimda bo'lgansan, onasi har doim. Meni moshni urib ketib, ikkita oyog'im ishlamaganda ham yonimda bo'lgansan, onasi. Uyimiz yonib, uysiz qolganimizda ham yonimda bo'lgansan, onasi. Meni o'g'lim bilan kurashib yotdim. Sen yonimdasan. Onasi o'ylab qarasam, hammasiga sayim dorsan. Halakat. Masra ayol makridan.